Salom, men Samarqand viloyatida yashayman. Mening qizim Ruxshona yoshi 6 yoshda, qizim 9 oyligida sudriga bo'lgan. Sudrigasi sababli uni viloyat profilni bolnitsasiga borgandik. U yerdan uni davolatib olib, bugungi kunda qizimga meningga ensefalit tashxisi qo'yilgan. Xullas, qizim ko'p joyga olib bordim va uni bugungi kunda davolatib kelmoqdaman. Nevropatologga qizim 6 yosh bo'ldi, lekin yura olmaydi va nutq yo'nalishida kamchiliklari bor. Shunga menga maslahat beringlar, qizimni hayotga qaytish uchun nima qilsam bo'ladi va uni kimga ko'rsatsam maqsadga muvofiq bo'ladi. Savol javob uchun oldindan rahmat. Men bilamanki, bu yerda albatta bolalar nevropatologi ishlashi kerak. Ya'ni agar Samarqand viloyatida bo'lsa, Samarqandda juda bir rivojlangan bizada Samarqand meditsina instituti bor. Samarqand meditsina institutining nevrologiya kafedrasi bor. Ana shu nevrologiya kafedrasida juda bir yaxshi nevropatologlarimiz faoliyat ko'rsatib turishibdi. Ana bunga murojaat qilish mumkin. Agarda bu qizni Toshkentga olib kelmoqchi bo'lsalar, oldin Samarqandda mana davolatibdilar mnogoprofilni bolnitsada. Demak, shu mnogoprofilni bolnitsadan yo'llanma olib, Samarqanddan Toshkentda Sanpi degan institutimiz bor, ya'ni bolalar meditsina instituti. Ana shuni qoshida ham nevrologiya klinikasi bor. Ana shu nevrologiya klinikasiga olib kelib yotqizib, lekin yana bir bor aytaman, Samarqanddan yo'llanma bilan kelishlari kerak. Ana shunda bunga yana ham aniq tashxislar qo'yilib, tekshiruvlardan o'tkazib, bu qizga yana chuqurlashtirilgan tibbiy yordam ko'rsatish mumkin. Lekin bu holatda bolalar nevropatologi uzoqroq payt ishlashi kerak, turar joylari bo'yicha nazoratda turish kerak. Ayniqsa, agar shaharda tursalar, demak, oilaviy poliklinikaga, qishloqda tursalar, qishloq vrachlik punktiga murojaat qilib, bu qizchani ana o'sha joyga nazoratga qo'yish kerak. Ana shu nazoratni oqibatida keyin bosqichma-bosqich, sekin-sekin Toshkentga ham yo'llanma olib kelib ko'rinishlari mumkin. Bu bilan Sanpeni nevrologiya kafedrasi shug'ullanadi Toshkentda. Samarqandda ham institutda nevrologiya kafedrasi bor. Mani hajim 25 kunda keladi. Zararlimi yoki 3 martada homilamni yo'qotdim. Hozirgi kunda lechenie olyapmiz. Hayz 25 kunda kelsa, folikula menda nechinchi kun yoriladi? Javob uchun oldindan rahmat. Hayzning 25 kunda kelishi bu zararli emas. Bu normaga kiradi. Lekin 3 marta homilani yo'qotish bu 25 kunlik hayzga bog'liqlik joyi yo'q. Demak, 3 marta homilani yo'qotish bu buni sabablari bo'lish kerak. Yo, bu toch infeksiya yoki organizmdagi gormonal o'zgarish. Yoki qonni, ya'ni gematologga ko'ringanmi-la yo'qmi-la, mana buni ham inobatga olish kerak. Chunki qonni sostavida ham gematologik har xil faktorlar bor, ya'ni homilani yo'qotishga u ham sabab bo'lishi mumkin. Undan keyin homilani qanaqa yo'qotdilar? Buni ham ahamiyati katta. Ya'ni homila o'smay qoldimi, uni biz nerazivayishi beramiz deymiz, yoki bo'lmasam homila yetilib turgan paytida to'g'ridan-to'g'ri tushib qoldimi? Ya'ni vikidish degan narsa bor. Nerazivayishi beramiz boshqa, vikidish degan boshqa narsa. Bularni ham inobatga olish kerak. 25 kunda bu norma. Folikula o'zi nechinchi kun yoriladi? Savol. Folikula hayzni 12-13 kuni yoriladi. Buni bazal temperaturani o'lchash orqali bilsa ham bo'ladi. Ya'ni shu kunlariga borib bazal temperatura degan nima degani? Bazal temperatura buni ko'p ayollar biladi. Ya'ni endokrinolog ham, ginekolog ham o'rgatadi buni. Oddiy o'zimizda termometr bor. Ana shu termometrni ertalab uyg'onmasdan, o'rindan turib ketmasdan yonida shunday tumbichkadan olib, orqa teshikka, ya'ni axlat keladigan teshikka qo'yib qo'yiladi 5 minutga. Ana shunda 12-13 kunlari temperatura 37 bo'lish kerak.